Hammalarga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana o'sha Mister Begax kanali. Bugungi videorolikda sizlar bilan e-futbolda yangi обновление kelibdi va shu обновлениеda qisqacha gaplashib va ko'rib o'tiramiz, ko'rib o'tamiz. Bilsanglar kerak, PESga juda ham yaxshi bo'lgan обновление keldi. Ham тем более ham bu terma jamoalarni qo'shdi, ham hamma narsa, короче, tekinga ikkita o'yinchimi, uchta o'yinchimi berib yubordi. Messi, Yamal bularni olib bemalol tarkibiylarni kuchaytirib tashlasanglar bo'ladi. Va bu yerda har xil paklar qo'shilibdi. Mana bu yerdagi Steven Gerrardni ham ko'rishinglar mumkin. Agar kimdir men bilan o'ynamoqchi bo'lsa, albatta Telegram kanalimga o'tsin. Men mana shu o'yinchini olmoqchiman. Albatta Telegram kanalga o'zimni nikimni va ochayotgan anaqamni tashlab qo'yaman. Ya'ni личка mga yozsanglar, faqat bitta odamni olaman успеть qilib. O'shani успеть qilsanglar, bo'ladi. Ya'ni kommentariya yozasizlar. Man bir desanglar, o'sha bir degan odam bilan o'ynayman, mani личка mga o'tib qo'ysa. Xo'sh, bo'pti, unda ko'p gapirmasdan hozir подарка larni olib chiqamiz. 10 ta, oho, vau. Filian Pacho, Yamil Yaman. Kubo, voy, nima bu futbolchilar? Pacho, Messi, Yamal. Oy oy oy. Bu yerdan mana buni olamiz. Bo'ldi. Всё. Xo'sh. Uh. Missiyalarga kiramiz va missiyalarda ham ancha-muncha narsalar qolgan bo'lishi kerak. Va mana bu yerda Win Tournament, mana shu bitta event kelgan, shuni yutsanglar mana shuni olasizlar. Hamma подарка larni olib chiqaman hozir va birma-bir open case, ya'ni open pack qilamiz. Xo'sh, yo'q, bularga hozirchalik tegmayman. Bularga tegmayman. Men hali PESda yangiman, o'shaning uchun любой narsani ko'rib chiqolman hozirchalik. Konamiga har kun kirsanglar, sizlarga zo'r-zo'r подарка berarkan. Ya'ni coin, e-coinni berarkan. Tasavvur qilish juda ham qiyin. Gap yo'q. Xo'sh, endi hozir Messi bilan anaqani Messini hozir yangi kartasini olaman. Mana, hop. Yangi kartasi va buni tepaga, teparog'iga olib chiqish. Tepa. Ha, mana. Teparog'iga olib chiqaman. Va men bu Yamil Yamanni, Lamin Yamalni, короче, bu bemalol 103 mi, 104 mi bo'lib ketadi bu. Mana shu yerda qo'yaman. Oy oy oy, dahshat, dahshat. Xo'sh, hozir bularni kuchi Pacho qani, Pacho, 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 Pacho. Pachoni qo'ysanglar, bemalol защита da zo'r turib beradi, lekin Pacho qattaligini to'g'risi. Keyin menga bitta yaponiyalik o'yinchi berdi mana mana. Oh, ana bularni kuchaytirish kerak, albatta kuchaytirib qo'yaman. Xo'sh, Pacho beruvdi menga. Pacho, Pacho, Pacho. Mana Pacho. Qani, ko'ramiz statistikasini. Xo'sh, attacking, balobattar. Oh, defense, average, tackling, aggressive, defense, speed, fizik. Fizikasi qani? Staminasi yaxshi ekan, balans zo'r, speed, jumping, physical mana, physical, oho, dahshat ekan lekin. Xo'sh, buni обязательно zaxiraga qo'ymasam bo'lmaydi. Pachoni. Mana shuni o'rniga qo'yaman. Dahshat bu просто tushunasizlar. Xo'sh, endi navbat Lionel Messi. Opa. To'xtanglar. To'g'ri. 10 ta bera olaman. Ya'ni bismillah. Opa. 102 bo'ldi, dahshat. Bostir beramiz, booster. Xo'sh. Opa, randomiy berib qo'yaman. The booster is hozir ko'ramiz. Dribbling, speed, kicking va yana nimaga beryapti bu? Speaking, kicking, power and fuel. Hu, dahshat-ku. Просто dahshat bu. Prostagina dahshat. Xo'sh, Messi, Ankara Messi bu yoqqa o't. Xo'sh. Endi sostav o'zgartiraman shekilli. Buni ham kuchaytiramiz. O'n beshta berganim yaxshi. Qani? Voy. 100 bo'lib qolar ekan-ku. Yana beraman. Farqi yo'q. Yo, to'xtanglar, bu Yamalga qolsin. Mana 25 ta beraman. Ha, nechi bo'lar ekan? 101. Yana beraman shunaqa. Ha, bu. Xo'sh, bitta booster bera olaymi? O'zi bitta booster qoldi, shu Yamalga bo'la qolsin bu. Xo'sh, Yamalni o'zi qani? Yamalni RVga qo'yaman-da. Yamalni RVga qo'yib, Messini o'rtaga qo'yaman. Tushunasizlar? Hop. Oh, 102 bo'ldi. Hozir buni bostirib bersam 103 bo'lib ketadi. Kimga mazza, menga mazza. Rahmat. Konami, thank you so much. Xo'sh, endi bu yog'iga bundoq qo'ysam, bundoq qo'ysam, bundoqroq qo'ysam, ha? Yo, bundoqroq pastroqga tushib tursin bola. Messi, qani Messi, Messi, Messi. Joningdan akang aylansin. Opa, chotki. Thank you Konami senga. Kattakon rahmat. Xo'sh, buni ham bitta kuchaytirib yuborish kerak. Ha, ну bu. Yo'q, bo'ldi. Dahshat, endi sekin Open Pack'ni boshlab yuboramiz. Albatta. Stop. Mana bitta yana bitta podarka beribdi. Shu podarkani olib olaylik. Har bir podarka yaxshi. Ana, yana bitta trening berdi. Bu zo'r degani. Xo'sh. Всё, boshqa hech narsaga bermadimi bu? Faqat shunga berdimi? Yaxshi emas-ku Konami lekin. Qani, endi bismillah, ochamiz tekinga. Tushib qolsa zo'r bo'lardi. Ya, tushmadi. Xo'sh, qaysi birini ochsam ekan? Mana shuni ochaman. Qani, bismillah. Iltimos, Kvara bergan. Borussia Dortmund o'yinchisimi? Ya. Xo'sh, qanaqa event kelibdi shuni ko'rish kerak hozir. Match. U. Ha, bunda qaysidir bitta komandani tanlashinglar kerak. Xo'sh. U maslahatim, o'ynab qo'yinglar. Mana tekinga 25 ta и 50 ta. Общий 70 ta, 75 ta. Shunaqa. Dahshat lekin. Xo'sh, menimcha video yoqdi degan umiddaman. Albatta videoga like bosib, kanalga обязательно obuna bo'lish esinglardan chiqazmanglar. Biz tezroq 1,5 K bo'lishimiz kerak. Sizlar bilan hozirchalik Mr. Begax kanali bo'ldi. Keyingi videorolikgacha ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Всем пока.